Xeyirli Biz yine siz bilen bir gəmiz. Assalamu alaikum barchaga. Yine siz bilen men. Şekina. Yükseliş Akademiyası ve hazırda Yaratıcı Ongi Akademiyası asosçısı Energet. Şahnoza Maksumova va sizni nur o'tkazuvchingiz sizni nastavnikingizman va bu borada sizga xizmat ko'rsatayotganimdan mamnunman. Har biringiz bilan yana bir bor bugun uchrashayotganimdan judayam mamnunman. Chunki biz bora-bora kengayyapmiz, borgan sari kengayyapmiz. Yangi-yangi zarralarimiz qo'shilyapti. Biz oilamizga bizni kuzatuvchilarimiz kengayishda davom etyapti. Istadik har biringiz bilan yana ham yaqindan tanishib olishni. Va yana ikkinchi bugungi uchrashuvimiz sababi bugun sirli bilimlar retri treningini ochilish kuni, ya'ni start beriladigan kuni. Lekin biroz transformatsion o'zgarishlar hisobiga, ya'ni yuksalishga olib boruvchi transformatsion o'zgarishlarni hisobiga bu kun biroz suriladigan bo'ldi. Buning uchun biz sizga boshqa bonuslar yaratdik. Kunlarni surganimiz uchun, kunlarni o'zgartirganimiz uchun va bu haqida sizlarga xabar bermoqchiman bugungi uchrashuvda. Kunlar juda katta farqda o'zgarilmadi. Juda katta o'zgarish yo'q. Yana ham kengayishimiz uchun bu bilimlar yana ham ko'proq insonlarga xizmat qilishi uchun programmaga biroz o'zgartirishlar kirgizdik. Bular haqida sizga xabar to'qimoqchi edik. Va eng asosiy, eng muhim sizlarga aytadigan xabarim biz siz bilasiz, shu paytgacha oldin yuksalish markazi brendi asosida ishladik. Ana undan keyin biz yaratuvchi ongi initsiatsion treningidan keyin, ya'ni bitta partiya 4-chi kurslar yakunlangandan keyin ya'ni yaratuvchi ongi insoni shakllanishi boshlaganidan keyin biz akademiyamiz nomini yuksalish akademiyasi nomiga o'zgartirdik va bugunga kelib o'sha his qila olmayapmiz, hattoki bugungi chastotamizga yuksalish akademiyasi degan nomni va o'zimiz uchun logotip tanlayotganimizda juda qiynaldik. Akademiya nomi va logotip. Biz tanlayotgan, biz his qilayotgan logotip umuman boshqa shaklda. Nom более prestijni, ya'ni yuksalish akademiyasi. Более prestijni bo'ldi. И nimadir yechmayotgan qismi his qilayotgandik va kunlardan bir kun mesela 4-chi kurs yaratuvchi ongi kursi bitiruvchilaridan fikr keldi. Shekina, nima deysiz? Biz bitiruvchilarga yuksalish akademiyasi tomonidan bizga yaratuvchi ongi akademiyasi bitiruvchilari degan qandaydir bir sertifikatga o'xshagan narsa yaratsak, nima deysiz degan fikr bilan murojaat qilishdi. Men u yerda aksent qaratgan qismim sertifikat emas. Men u yerda aksent qaratgan qismim yaratuvchi ongi akademiyasi degan qismi meni diqqatimni tortdi va bu fikrni juda qattiq his qildim. Biroz tekshirdim. Haqiqatan buni ishlata olamizmi? Inson ongi uchun bu nom biroz
o'ylovli, biroz tortishuvlarga sabab bo'luvchi, biroz tushunish qiyin bo'lgan nom bo'lishi mumkin. Inson ongi bunga biroz qiynalishi mumkin. Yaratuvchi ongi akademiyasi bu qanaqa aql bovar qilmas narsa-ku deyish mumkin. No, lekin uje bu matritsalardan, bu egregorlardan chiqish vaqtimiz keldi. Va bugun sizga tantanali ravishda e'lon qilamiz. Yaratuvchi ongi akademiyasi yaralganligi haqida va biz endi yaratuvchi ongi akademiyasi nomi asosida faoliyat yuritishimiz haqida sizga e'lon qilmoqchimiz, sizga bildirib o'tmoqchimiz. Chunki biz akademiyamiz uje insonlarga berayotgan narsasi butunlay o'zgardi. Butunlay o'zgardi. Insoniyat o'lchamlar, insoniyatni o'lchamlari, yerni o'lchami, borliqdagi har bir jismi, har bir vaziyatni o'lchami o'zgarganligi sababli inson ongi bora-bora yuqoriga, yuksaklikka qarab ko'tarilishi boshladi. Va bu yuksak ongda inson yashashi qanday yo'lga qo'yishni bilolmay qiynalib qolishdi. Ko'pchiligingizda bu savol bordir balki, hozirgi kunga kelib siz biroz qiynalyapsiz yashashga. Bu ongingizda siz yashashga qiynalyapsiz. Ya'ni siz yuksak ongingizda yashashga qiynalyapsiz. Chunki siz initsiatsion kurslardasiz. Borgan sari o'sishda, rivojlanishda, yuksalishda, komillikka erishishda, o'lchamingizni ko'tarishda davom etyapsiz va siz hayotingizda qaysidir transformatsion etaplar ko'payishni boshladi. Siz qaysidir etaplar turib qolishni va bu yoqqa qanday ketishni o'ylanib qoldingiz. Qanaqa ketish mumkin bu yoqqa? Xo'p, yuqoriga ko'tarildik, chastotalarni oshirdik. Bu ongda hayotni qanday yo'lga qo'yish mumkin? Chunki bu ongda katta transformatsiya beryapti, bu ongda hayotda muammoli vaziyatlar ko'p yaralyapti. Fikrimga qo'shilasizmi? Bormi initsiatsion kursdagilar? Please qo'yamiz. Kimlar initsiatsion kurslarda? Qo'shilayotganlar soni ko'p, javoblar sonini kutyapman. Har biringizni qarshi olaman. Xush keldingiz jonlarim. Bor. Nasiba. 21.74. Aha, Feroza. Mehribonim. Zarina. Ko'pchiligingiz initsiatsion kurslardasiz. Endi ikkinchi savol, initsiatsion kurslardan keyin biroz yashashga qiynalyapsizmi? Agar shunday ha degan javobingiz bo'ladigan bo'lsa, ha deb yozib o'ring. Dildora Usmonova. Yashashga initsiatsion kurslardan keyin qiynalayotgan bo'lsangiz, ha deb yozib o'ring. Gulasal. Kimdadir yo'q, kimdadir ha. Aha. Tak. Ikkalanish bo'lyapti. Initsiatsion kurslarda o'qiganingiz agar hali sizga transformatsiya bermayotgan bo'lsa, hali noqulaylik bermayotgan bo'lsa, demak hali siz biroz ustida yuribsiz. Initsiatsion kurslarga kirdingizmi? Sizning hayotingiz o'zgarmasdan qolmaydi. Ilojisi yo'q hech qanaqasiga. Sizning hayotingiz borgan sari sifat oshadi. Nimani hisobiga? O'zgarishlarning hisobiga. Har kun nimadir o'zgaradi, har kun qandaydir transformatsion etapa bosib o'tasiz. Va bu transformatsion etaplarda qanday o'tib ketishga qiynalasiz, naставниклар bu ongdagi naставниклар yetishmaydi. Siz o'zingiz yolg'iz o'tib ketishga turib qolgan joyingizda qiynalasiz.
Boshqa paytda siz ham trezv yotib ketasiz. O'zgarib bo'ldi, yechim topyapman. Tabriklayman, Nasiba. Demakki, tushundim nimaga. Yuqori ongli insonni hayoti o'zgaradi. Yaratuvchi ongli insonni hayoti o'zgaradi. Demak, yuqori ongli insonni hayotini o'zgarishlari davrida ko'mak beruvchi qism bo'lib xizmat qilishni istadik biz. Siz hayotingiz o'sishda, rivojlanishda davom etaverar ekan, biz ko'mak berishda o'zimizda vazifa deb buni topdik. Va shuning uchun bu vazifa bizga bu nomni olib kirishga sabab bo'ldi. Yaratuvchi ongi akademiyasi, ya'ni yaratuvchi ongiga ko'tarilayotganlar uchun o'tkazuvchanlik vazifasini, o'tkazuvchilik vazifasini bajaruvchi akademiya bo'lib xizmat qilishga bel bog'ladik. Va har biringizni tabriklayman. Shu akademiyaning muxlisi, eshituvchisi, Nur oilasi a'zosi bir zarrasi bo'lganligingiz bilan. Tak. Kirib kelayotganlar, xush keldingiz. Manda transformatsiya nima qilishni bilmayapman. Transformatsiya bu shunchaki hozir hal qilinish kerak bo'lgan savol. Ya'ni qaysiki o'tish sodir qilinish kerak bo'lgan vaziyat. Hozir shu etapda o'tish sodir qilinish kerak va shart. O'tish albatta yuqori ongga, yuqori yechim bilan, eski yechim bilan emas. Siz o'rganib qolgan yechim bilan o'tish emas, yangi yuqori ongdagi yechim bilan o'tilishi kerak. Transformatsion vaziyatlaringizga ahamiyat bering, savol egasi va boshqalar har biringiz ahamiyat bering. Transformatsion vaziyatlaringizda yechimga ahamiyat bering, siz berayotgan yechimga. Qaysi ongda yechyapsiz bu savolni? Inson ongida yechyapsiz bu savolni yoki yaratuvchi ongida, yuqori ongda yechishga o'tish sodir qildingizmi? Ya'ni переход hosil qildingizmi? Agar hozir bu yerda переход qilmayotgan bo'lsangiz, demak bu savol bilan yana uchrashasiz. Lucha hozir yuqori ongda bu savolni hal qilishga o'tish kerak. Demak, bu savolda sevgi bo'lish kerak javobida. Javob har doim sevgi bo'ladi, jonim. Javobingizga ahamiyat qarating. Sevgidan iborat javob bo'lsa, demak, bu yuqori ongli insonning javobi. Yengil o'tishni o'rgating. Aha. Demak, javob beribman bunga. Javob qildingiz men kelaysam. Leya va yuqoridagi ishtirokchi. Zaramas. Kuzatuvchimiz. Tak. Va e'tibor berayotgan bo'lsangiz, biz yangi qismlarimiz uchun yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun biz uni yuqori formatga, yangi formatga o'tganimiz sizlarga tushunarliroq bo'lishi uchun yangi videolar tayyorlab chiqarishga harakat qilyapmiz. Ya'ni biz sizga qanday yordam bera olamiz? Nima yordam bera olamiz? Bizning xizmatimiz qanday sizga va borliqqa? Bular haqida video tayyorlab sizga uzatishga harakat qilyapmiz. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, ya'ni juda ko'plab akademiyamizda o'zgarishlar kuzatilyapti.
Va albatta bu o'zgarishlar, transformatsion va har daqiqada yuksalishga xizmat qiluvchi o'zgarishlar hisoblanadi. Va bu o'zgarishlarni, bu transformatsion perevodlarni hisobiga biz qaysidir rejimlarimizni o'zgartirishimizga to'g'ri keldi. Va bugun aynan sirli bilimlar retreat treningini birinchi darsini qo'ya olmadik, chunki bungacha birinchi darsgacha biz butun akademiya bilan 2-3 ta jonli efirlar rejamiz bor edi. Chunki biz tor doirada yopiq guruhda ishlasak-da, lekin akademiya hali och holatda turgan bo'lsa, biz bunda ma'no ko'rolmaymiz. Уже o'rganib qolgan bo'lsangiz, har doim o'rgangan bo'lsangiz kerak, har doim biz qaysidir kurs trening qo'ysak, undan oldin bir to'yintiruvchi uchrashuvlar qilamiz. Ya'ni hamma to'yinvasin. Yopiq guruh bilan cheklanib qolmaylik degan ma'noda. Bu an'anaga bu safar rioya qilolmadik, ya'ni kechikdik. Ya'ni bugun dars boshlanishi kerak bo'lsa, ungacha 2 ta efir rejamizda bo'lsa, rejamizdan biroz o'zgarishlar bilan chiqdik. Demak, bugun sizlar bilan mana shu yaqinlashtiruvchi va to'yintiruvchi uchrashuv taxminan 1-2 kun yoki 3 kun o'zgaradi retreat treningi boshlanish kuni. Unga qadar 2 ta uchrashuvda biz sizlar bilan to'yinamiz. Demak, uchrashuv kuni birinchisi bugun va keyingisi ertaga emas, undan keyingi kun. Bir kundan keyin. Ya'ni 2 ta uchrashuv maza qilib to'yinamiz va undan keyin yana bir kunda taxminan 5-chilarga to'g'ri keladi retreat treningni birinchi kuni. Yana ham aniq kun va hammasini berib o'tamiz. Shuni o'tmoqchiman. Butun akademiya bu retreat trening uchun mana shu 2 ta jonli efir orqali tayyorlanadi. Ya'ni bu efir retreat treningga ichki kirib ketadi. Ya'ni siz tayyorlov retreatga tayyorlov darslaridaman deb o'zingizni his qilishingiz mumkin. Chunki siz yuqori chastotali nima savollar beradigan bo'lsangiz, men bularga javob berishga tayyorman. Chunki retreat trening chastotasi umuman boshqa, umuman siz kutmagan, siz bilmagan ma'lumotlarga, manbalarga va ishonchli manbalarga va sizning karmik dasturlaringiz butunlay ko'taruvchi informatsiyalarga boy bo'lganligi uchun birdaniga retritni boshlab yuborsak, siz qiynalib qolasiz. O'shaning hisobiga 2 ta ochiq dars va undan keyin 6 ta, bu taxminan 1 oyga davom etishi mumkin, 1 oyga surilishi mumkin. Bu darslar soni orada tanaffuslar bilan bo'ladi. Keyin o etapga o'tamiz. Keyin retrit etapiga o'tamiz. Hozir bemalol yuqori ongga oid istalgan savollaringizni berishingiz mumkin, men tayyorman. Transformatsiyadan sevgida o'tayotgandim. Yo'qotishlarni oddiy qabul qilayotgandim. Jertvalikka bormayotgandim, lekin uyimdagilar bilan urushib qolyapman. Jim ichimga yutishga o'xshab qolyapti. Tabiiy holat yuqoriga ko'tarilayotgan paytda siz yaqinlaringiz bilan disbalans holati yuzaga kelishi. Bu juda tabiiy holat. Shuning uchun e'tibor berayotgan bo'lsangiz, biz initsiatsion darslarda yaqinlarimiz uchun ham kuplar bag'ishlaymiz. Ular uchun ham kuplar bajaramiz. Va o'zimiz ustimizda shu qadar kengayishda maksimal davom etamizki,
biz transformatsiyamiz ularni ham olib chiqib ketsin. Va biz ularga ham bag'ishlab ko'plar bajarishimiz mumkin. Albatta shu energiya yetib kelganimizdan keyin. Ya'ni resurs holatiga kelingandan keyin oila a'zolarimiz uchun ko'p bag'ishlashimiz mumkin, ko'p ochishimiz mumkin. Buni yaratuvchi ongi va jannat ongi kurslari bitiruvchilari bular haqida yaxshi bilishadi. Ya'ni yuqori ongga ko'tarildingiz degani sizning hayotingiz urush janjaldan iborat bo'lib qoladi degani emas. Yuqori ongga ko'tarilish davomli tarzda ketish kerak. To'xtab qolish kerak emas. Siz qayerdadir to'xtab qoldingizmi? Siz davomga nima qilishni bilmaysiz. Turib qolasiz va yana o'sha pastki olchamga tushib olasiz. Buni qayta qiynalasiz. Davomli tarzda ishlanki, sizni transformatsiyalar orqaga tortmasin, og'riqqa kirgizmasin. Ongsiz holatdagi yechimlarga olib kirmasin. Yutish holatiga olib kirmasin. Hammasini anglab, eritib, to'yintirib, hal qilish holatiga olib kelsin. Chunki og'riqli holatlarni biz bilamiz, oldin ularni eritamiz va bo'sh qolgan yachaykani sevgi bilan to'yintiramiz. Bunaqa paytda initsiatsion kurslar sizga faqat kengayishga xizmat qiladi. Javob oldingizmi, Sayyora? Gulnora. Ko'rib turganimdan xursandman. Men ham xursandman, jonim. Tak. Ustoz savollarimga javob bering. Fantazma. Savolingizni qaytadan bering, men yo'qotib qo'ydim savolingizni, jonim. Emotsional vigorania nima va qanday qutulsa bo'ladi? Bu yuqori angli bilimlarga asoslanmagan savol bo'lganligi uchun bugungi holatga to'g'ri kelmaydi. Bu qisqacha qilib aytadigan bo'lsam, bu qaysidir ma'noda uch o'lchamli ongni yaratayotgan vaziyati hisoblanadi. Ya'ni uch o'lchamda bo'lgan paytda siz emotsiyalaringizga tobe bo'lasiz. Emotsiyalaringizga qul bo'lasiz. Emotsiyalaringiz sizni boshqarishga o'tadi. Hissiyotlaringiz sizni boshqarishga o'tadi. Sizni yo'naltirishga o'tadi. Bu yerda ongli yechim yo'q. Ongni kengaytirish orqali bularni hal qilish kerak. Bu biroz klassik savolda, ya'ni hali yuqori angli bilimlar bilan birgalikda bo'lmagan insonning savoli menimcha. Bunaqa paytda faqat kengayish siz uchun yechim bo'ladi. Siz kengayganingizda siz hislaringizga qul emas, hislaringizga hokim bo'lasiz. Ya'ni siz hislaringiz sizga uch o'lchamda xizmat qilmaydi. Ego o'lchamida, kibr o'lchamida xizmat qilmaydi. Yoki aytadigan bo'lsak, xohish o'lchamida xizmat qilmaydi. Sizga qalb o'lchamida xizmat qiladi. Mehr, muhabbat, sevgi, insonlarga sevgisi haqida, yigit qiz sevgisi haqida gapirmayapman. Sevgi o'lchamida xizmat qiladi. Bunga faqatgina kengayish orqali kelinadi. Kambag'allik ongini yaratishga master klassida ishtirok etgandim. Juda ham hayotimga qiziq voqealar sodir bo'lyapti. Albatta. Pullarda o'zgarish bo'lyapti. Albatta bo'ladi, jonim. Bo'lsin uchun yaratildi bu master klass. Bo'lsin-da. Kuplashni tushuntirib bering. Kublashtirish bu yaratuvchi ongga va jannat ongi kursi tematikasida
Var mazo hesaplanadı. Bu üçüncü kurs tematikası canım. Bunu biz sizlere kaçan örgütçemiz mümkün. Bu bir de derste örgütlediğin arsamazdı. Bunu bir malol yaratıcağın ki kursuz örgütleşiz mümkün. Kaçan ki sal kattarok kurslar teşkilleştirgen paytamızda koşuyorsunuz. Bunu yaratıcağın ki kursuz örgütleşiz mümkün. Bunun için biz yaratgan kursumuz 10 dersdan ortaqroq bo'lish kerak. O'sha paytda men albatta o'rgataman. Ko'plashtirishni albatta o'rgatib o'tib ketaman. No, hozir bu bitta uchrashuvlik mavzu emas, yoki kambag'allik ongi erishi masterklassi uchun sig'adigan tematika emas. Shuning uchun bularni keng tushuntirib o'tolmadim. Agar sizga bu juda qiziq bo'ladigan bo'lsa, buni to'liq formatda o'rganish uchun yaratuvchi ongga yoki jannat ongga initsiatsion kurslarini o'rganib chiqing. Yoki biroz vaqt bering, bunga oid boshqa biror, ya'ni ko'plashtirishga oid yana bir boshqa darslar yaratgan paytimizda, bor rejamizda bor, tematikamizda bor. Nu qachon qo'yilishini bilmayman. Ko'plashtirishga doir etap-etap o'rgatadigan darslar qo'yiladi, rejamizda bor. Uni biroz kutishga to'g'ri keladi. Hozircha kimdir kimgadir o'rgatmasin bu temani. O'zingizam bu narsa uchun shoshilmang. Biz sizga qanday o'rgatgan bo'lsak, xuddi shunday takrorlashingiz mumkin. Qanday kublar bergan bo'lsam, sizga xuddi shu kublarni men bilan birga takrorlab yana yozishingiz mumkin. Boshqa narsa qilishga urinmang. Sizni qachon eshitsam, hattoki oddiy videolaringizni eshitsam ham transformatsiya bo'laveradi. Men lekin ongli xursand bo'lib eshitaveraman, ammo transformatsiyalar ham ko'paymoqda. Albatta transformatsiya qilib keladi meni eshitish. Chunki meni hayotim transformatsiyadan iborat. Boshqacha bo'lmaydi. Men har kun, har soatda transformatsiyada ekanman. Ya'ni har doim, har onimda nimanidir yuqori ongda hal qilishga harakat qilar ekanman. Bu mendan transformatsiya talab qiladi va men berayotgan, uzatayotgan energiya sizni ham yuqori ongda qaysidir savolni hal qilmasligingizga qo'yib bermaydi. Siz ham avtomatik tarzda yuqori ongda savollarni hal qilishga o'tasiz va bu sizga siz bilmagan holda transformatsiya beradi. Siz o'ylaysiz, yuqori ongdagi hayot hayotni buzyapti deb o'ylaysiz. Yo'q, siz uje boshqacha yasha olmaganligingizdan savollarni yuqori ongda hal qilishga o'tdingiz. Buni hisobiga kiritgan transformatsiyani ko'ryapsiz. Ongingiz kengaygan nimas. Keyingi safar transformatsiyaga uchrasangiz, ongingiz naqadar kengayganiga ahamiyat qarating. O'shanda transformatsiyaga munosabatingiz butunlay o'zgaradi. Menda erkaklarga bo'lgan psixologik travma ko'payib qo'yvormayapti. Men o'zimni ishontira olmayapman, psixologik kurslar ham foyda bermayapti. Bu yerda karmik dasturlarni ishlash kerak. Karmik dastur ko'pki, travma keltirgan travma qaytarilishgan tarzda davom etyapti. Chuqurroq ishlanish kerak jonim. Psixologik kurslar qaysi chastotada kurslar qabul qilayotganingizga bog'liq. Yordam bermayotgan bo'lsa, demak, dozani oshiring deyiladi-ku, kuchaytiring. Kursni chastotasini kuchaytiring. Trenerni chastotasini oshiring va bundan pulni ayamang. Va albatta bu kursni olganingizdan keyin bajaring. Kursni bajarmasdan kursga mas'uliyatni yuklab qo'ymang.
Обязательно bajarish kerak. Shunda foyda beradi, bermay qo'ymaydi. A siz yaxshi ishlayapsiz, u foyda bermayotgan bo'lsa, demak kursni chastotasini oshirish kerak. Trenerni chastotasini oshirish kerak. O'tkazuvchini o'zgartirish kerak. Yana ham yuqoriga ko'tarilish kerak. Yoki ana aytib o'tgan ikkitasi bo'yicha ishlaysiz-da. Menga zo'r ta'sir qilyapti deb xursand bo'lyapman. Albatta zo'r ta'sir qiladi sayyora. Albatta. Ta'sir qilayotgandan transformatsiyalar bo'lyapti. Tak. Keyingi davomi savollarini Muhsinaning savollarini davomlari. Xo'jayinim psixologik kurslarga qatnashishimga va to'liq qilishimga qattiq qarshilik qiladi bu opamni savollari. Aha. demak, hali sizda erkinlik yo'q. Demak, hali sizda shaxsiy chegara shakllanmagan. Demak, hali siz kimgadir haliyam tobesiz. Ya'ni kimdir ongi, kimdir fikriga hali ham bog'liqsiz. Demak, sizda hali shaxsiyat rivojlanmagan. Ya'ni siz qayerdadir ishlamaysiz, o'qimaysiz, pul topmaysiz. Doim turmush o'rtog'ingizdan hamma narsa uchun pul olishga odatlangansiz. Va unga yoqmaydi. Siz har doim nimagadir pul so'rashingiz. To'lagisi kelmaydi, tabiiy. Chunki beradigan joyi ko'p uni. Sizni kursingizdan tashqari beradigan joyi ko'p. Siz o'zingiz o'shingiz uchun, rivojlanishingiz uchun o'zingiz ozgina harakat qiling. Ammo shu paytda turmush o'rtog'ingiz siz o'zingiz to'layotganingizni ko'rib qarshilik qilmaydi bunga. Chunki sizdagi harakat o'sha uni gapirtirmaydi. Sizdagi rivoj, sizdagi kenglik o'sha qarshilik bildirishiga yo'l qo'ymaydi. Ishlagim kelmayapti, lekin uyda o'tirsam, rivojlanmay qolib ketaman deb o'ylayapman. Men yaratuvchi kursidaman, ikkinchisida. Yaratuvchi kursida rivojlanmay qolib keta olmaysiz. Hech qanaqasiga. Baka ishlagingiz kelmayotgan bo'lsa, ishlamay turing. Chunki bu kurs jarayoni. Chunki yaratuvchi kursida his qila olmagan ishingizda ishlay olmaysiz. Siz aqlan bitta joyga borib ish bajarib kelolmaysiz. Bunda uyg'onish bo'lolmaydi. Aqliy jarayon ustun bo'lsa uyg'onish bo'lolmaydi. Ili kurs ili ish tanlashingizga to'g'ri keladi. Kursda davomli ketganingizda siz o'zingizni qalbingizga uyg'un bo'lgan, ruhingizga uyg'un bo'lgan, birinchi proyeksiyaga uyg'un bo'lgan, ya'ni siz vazifangizga yaratuvchidan berilgan vazifangizga oid kasbga yo'nalib ketasiz. O'z-o'zidan ketasiz bunga. Sizni yo'naltiriladi. Yaxshilab ishlang bu bo'yicha. Kursda bo'lsangiz. Keyingi savol. Xuddi turmush o'rtog'im rivojlanishni xohlamayotgandek nima qilsam bo'ladi? Siz rivojlanishni boshlang. Turmush o'rtog'ingizga qaramang. U xohlamayotgan bo'lsa, bu degani siz rivojlanmasligingiz kerak degani emas. U qachon rivojlanishini o'zi belgilaydi. Turmush o'rtoq. Siz o'zingiz hayotingizga mas'ulsiz. Javobgarlikni kimgadir yuklamagan holatda siz qadam qo'ying, siz oldinga keting. Siz harakatlaning. Kambag'allik ongi menda zo'r eradi, shekinam. Hatto 1000 so'm pulga zor bo'ldim. Pullar umuman menga kelmay qo'ydi, lekin men buni menda kambag'alligim eriyapti deb qabul qildim. Malatsi. Malatsi jonim.
Sirafgarlik ongi master klassi qachon bo'ladi? Rosa kutyapman. Rejalashtirishim kerak. Baka planlarim ko'p. Bula bilan keyinroq tanishtirib o'taman. Rejalar bilan, keyingi rejalar bilan. Yuqori angli nima degani? Endi qo'yishalovdim. Aha. Yuqori angli degani, angliligi yuqori degani. Savollarni kichkina yacheykadan mana bunday qilib qaragan holatda hal qilmaydi. Savollarni mana bunday teshik orqali ko'rib hal qiladi degani. Ya'ni uni diapazoni keng degani. Yuqori angli insonni ko'ruv diapazoni, nazar diapazoni juda keng bo'ladi, yuksak bo'ladi. O'shaning hisobiga u savollarga nazari boshqa, vaziyatlarga nazari boshqa, uni ongi yuqori angda degani. İstanbul soğuk mu? Soğuk İstanbul. Keyingi savol. Yangi kelinman, lekin bu yerdagi vaziyat yoqmayapti, chunki bu yerdagi insonlar rivojlanish nima ekanligini ham bilmaydi. Lekin ajralishni xohlamayman. Siz rivojlanishda davom etavering, atrofingiz o'zidan o'zgarishni boshlaydi. Bu vaziyatda ularni o'zgartirishga aksent qaratmang, ularni boricha qabul qilishga ahamiyat qarating. Ulardagi insoniylik bordir balki, boshqa qandaydir fazilatlar bordir balki. Shirin taomlar tayyorlashar, ozoda saqlashar uylarni, xushmuomaladir balki. Nima turlar bordi? Ya'ni ulardagi yaxshi pozitiv xarakteristikalarga ahamiyat qarating va o'zingizga mana shu orqali komfort yarating. Ulardagi kamchiliklar, ulardagi ishlanmagan qismlarga ahamiyat qaratilsa, bu yechimga kelmaydi, hech qaysi bir savolni yechimiga bormaydi. Umuman, o'zingizda ularga nimanidir o'zgartirgan holatda ko'rsatmangki, ularni ham nimagadir o'zgarishini kutmaysiz shu onda. Siz ham boringizcha bo'ling. Qanday bo'lsangiz, shundayligingizcha bo'ling. O'zingizni boringizcha tutsangiz, ularda ham nimadir o'zgarishi kerakligi haqida o'ylamaysiz. Boringizcha rivojlaning, boringizcha munosabatda bo'ling, boringizcha shakllanishda davom eting, boringizcha o'sishda davom eting, boringizcha harakatlaning. Mana shu paytda siz tashqi tarafdan degradatsiyaga uchramaysiz. Italishga uchramaysiz. Siz ularni boricha qabul qilyapsiz, chunki siz o'zingizni boricha qabul qilyapsiz. Yechim shu yerda faqat jonim. Men jarni tongini tugatdim. Hozircha hammasidan dam olmoqchiman. Buni davomi bormi? Jannat ongini davomi borligini treneringiz aytadilar. No, paka. Jannat ongini qanaqa davom bo'lishi mumkin? Xuddiki mana shunday narsada initsiatsion kurslar, jannat ongi kursi shunday narsada siz tashmini bitirasiz. Umumiy tarzda vrach bo'lib chiqasiz, davolovchi vrach. Keyin siz uzki specialist bo'lish uchun alohida o'zingizga tarmoq tanlaysiz. Yo oftalmolog, yoki kardiolog, yoki yana boshqasi. Ya'ni bularni keyin alohida o'rganiladi.
Xuddi shunday yaratuvchi ongi yoki jannat ongi kurslari umumiy yuqori ongi ko'tarib beruvchi kurs. Umumiy kurs. İstəsəyiz bundan müstəqil tarzda bittəsini uşləb axırıqə cavab gedin. Bu tükəmədiyən iş. Oziz bulan tükəmədiyən iş bu. İstəsəyiz hazır otel yaptı, boylik kodu, medizina kodu, medizina haqqıdəki kurs otdular. Bulan da tamam etdirişiz mümkün. O'zingizni yana ham qaysidir yo'nalish bo'yicha chuqurroq arxivlarni ko'targan holatda tozalab yangilash uchun. Buni davomida qabul qilishingiz mumkin yoki buni o'zingiz ustingizda mahkam ishlashingiz mumkin jonim. Bu to'xtaydigan kurs emas, to'xtaydigan ish emas. Kurs tugasa ham sizda ishingiz davom etib ketaveradi, bu tugamaydi. Assalomu alaykum, xayrli kech. Yaxshi, rahmat jonim. Men ham rivojlanib o'sayotgandim, 2 oydan beri ishlolmayapman. Initsiatsiya ham, meditatsiya ham eshitolmayapman. Rivojlanishimga ongim qarshilik qilyapti. Rivojlanishga qarshi turgan himoyani teleportatsiya qiling jonim. Initsiatsiya kurslarini bilsangiz, teleportatsiya qiling. Ya'ni himoya juda katta ketyapti. Chunki ongizda shunday dasturlar bor. Transformatsiya sizga katta yo'qotilish beradi balki yoki qandaydir qarorliklar bor. Siz bu ongsiz qarorliklarni hisobiga qo'rquvga kirgansiz va qattiq himoya yo'qilgan. Himoyani eriting. Himoya erigan paytda qulaylik zonasidan chiqasiz. Hozir qulaylik zonasiga kirgansiz. Komfort zonadasiz. Komfort zona hech qachon o'zishib kelmaydi. Biroz qattiqroq bo'lasiz balki o'zingizga. Mas'uliyatliroq qaraysiz rivojingizga, hayotingizga. Bu orqali yechim berasiz. Sal qattiqroq bo'lish payti keldi. Ko'nglim xohlamayapti, qalbim xohlamayapti. Bu yuqori ongli insonning xatti-harakati emas. Bu uch o'lchamli insonning xatti-harakati. Ishlolmayapman, qila olmayapman. Bu nolishdan boshqa narsa emas. Buni shunchaki inkor etish kerak. Teleportatsiya qilish kerak. Shunchaki oddiygina keldi, angladingiz, yechim tayyorsizda. Chunki koordinatalar berishi bilasiz. Teleportatsiya qilasiz oddiygina. Keyingi savol. Chastotani samosiyatsiyani oshirsa bo'ladimi? Bo'ladi. Lekin mustaqil ishlayotgan paytda siz qaysidir joyda turib qolganingizni o'zingiz bilmay qolasiz. Chunki chastotani ko'tarayotgan paytda chastota rosa o'ynaydi. O'zini o'rnashib olgan o'lchamidan qo'zg'algisi kelmasdan o'ynaydi. Chiqqisi kelmasdan o'ynaydi. Shu paytda siz borib kelasiz yoqdan bu yoqqa. Shu paytda sizda nastavnik bo'lmasa, siz tushib qolgan o'choqingizni chega qilib ketasiz. O'shaning uchun mustaqil ko'tarish o'ta katta mas'uliyat talab qiladi. Men bir yildan beri tinmay kurs eshitaman. Nega mandagi bilimga to'yinmaslik sababi? Nimada? Tinmay kurs eshitasiz, lekin bajarmaysiz, to'g'rimi? Ko'pchilik shundayda.
Hemen kursa işledi, lakin hiç narsanı bacarmaydı. Et o yemedi ki. Yana yana yengesini yengesini kokla uğradı. Çünkü oğul dengesini kaldık etmeken. İkinci savol. Ben sizi yakından kuzatışını başladım. Başist ve naya lübov. Aha, rahmat. İkincisi... Sizi cüdeyim yakışık oraman, aynı zavuzizi ben bir ay devamında münasabat kursizi eşittim, toxtamay. Münasabatlarımını doğrulab aldım, ayollikke açıldım. Mala diye canım. Assalamu alaikum, sevimli kasbimni, hayattaki misiyamni topa olmayapman. Sevimli kasb hayotdagi missiya yarq etib o'zi oldingizdan chiqadigan narsa emasdi. Siz oldingizga sizga yo'naltirilayotgan narsa tomon harakatlanib ketavering. Siz oldingizga hozir nimani berishyapti, qo'lingizga nimani tutishyapti. Sizga nimani yo'naltirib qo'yishdi. Mana shu tomon harakatlaningki, siz missiyani shuning orasidan topasiz demak. Hozir topmagan bo'lsangiz, demak sizga berilgan yo'l sizni missiyaga olib boradi. Biz o'ylaymizki, missiya birdaniga kelib qoladi deb bo'lmaydi. Hozir bizga berilayotgan yo'l bizning missiyamizga olib boradi. Mening missiyam 10 yil oldin boshqa edi. 5 yil oldin yana o'zgardi. Yana borgan sari missiya o'zgarib boradi. Missiya bitta bo'lib qololmaydi. Bitta bir umrga bo'lib qola olmaydi. U o'zgaradi, u o'sadi, rivojlanadi. Chunki bu missiyani sohibi o'zgaryapti. Egasi o'zgaryapti. U kengayapti. Demak, uni maqsadlari, vazifalari o'sha kengligiga ko'ra o'zgarishda davom etaveradi. U kengayar ekan, uni missiyasi ham kengayishda davom etadi. Demak, hozir siz oldingizga berilayotgan yo'l orqali harakatlanishni boshlangki, siz his qiladigan yo'lga kelib olishingiz uchun. Yo'l sizni oldingizga o'zi kelib qolmaydi. Siz kirib borasiz uni oldiga. Aytadiku, shogird tayyor bo'lgan paytda ustoz unga uchraydi. Ustozi qidirilmaydi. Qachonki shogird tayyor bo'lgan paytda ustoz uchraydi deyiladi. Siz tayyor bo'lishda davom etingki, sizga uchrasin ustoz. Missiya. Keyingi savol. Dildora edi, adashmasam. Bir o'rtog'im til qilib o'zining problemasini aytsa, men unga maslahat beraman. Qarabsizki, bir pas o'tib shu jarayon sal boshqacha bo'lib, o'zim hayotimga kirib kelyapti. Maslahat berishim kerakmasmi? Yo'q, kerakmas. Chunki boshqa birovning karmasiga aralashyapsiz. Shikinam, borliq bizga doim ishoralar beradi. Men o'sha ishoralarni vaziyat bo'lgandan keyin bilyapman. Hatta ki oddiy bark ham menga men haqimda gapirayotgandek. Albatta ogohlantirishni oldin anglab ololmayapman. Muhimi buni hozir anglayotganingizda. Muhimi buni hozir anglab xulosa qilayotganingizda. Oldinlari buni ham his qilmagansiz-ku. Demak endi shu kengilikka keldingiz. Yana qanchadir vaqtdan keyin boshqa kenglikda bo'lasiz. Tak. Salom, xayrli kech. Meni holatim anchadan buyon almashinadi. Tez o'zgaraman. Bu nimadan? Bu normal holat. Inson har doim har lahzada har xil holatda bo'lishi mumkin. Buni hech qanday yomon tomoni yo'q.
Yaxshi bo'lsa yaxshi, zo'r bo'lsa zo'r, yomon tomoni yo'q. Har bitta holatimiz muqaddas. Har bitta holatimiz ilohiy. Bu bizi asabiylashgan holatimizmi? Bu bizi nafratlangan holatimizmi? Bu bizi ko'z yoshli holatimizmi? Farqi yo'q. Har biri ilohiy. Har biri go'zal. Prosta inson ongi o'rganib qolganda yo'q, bir xilda bo'lish kerak. Bir xilda har doim zo'r bo'lish kerak deb o'rganib qolganmiz. Yo'q, har doim har xil bo'lsan, qo'yib bering. Boshqarmang. Siz bilan tet-a-tet gaplashsa bo'ladimi? Bo'ladi. Konsultatsiya orqali administratorlarimizga murojaat qiling. Tet-a-tet gaplashamiz. Shu yangi bilimlar bo'yicha psixolog bo'lish uchun qaysi kursda o'qish kerak? Yaratuvchi ongi yoki jannat ongi kursida o'qish kerak. Meni missiyam har doim har xil, lekin missiyamni bajarganimdan keyin keraksiz bo'lib qolaman. Yo'q, keyin missiya o'zgaradi, jonim. Missiyani bajarganingizdan keyin siz kengaygan hisoblanasiz va kengaygan insonning missiyasi ham kengayadi. Men sizni juda yaxshi ko'raman. Oilada siz aytgandek kunduzi beka, kechasi mashuqaman. Qolgan energiya ishlata olmayapman. Maslahatingiz juda ham kerak. Qachon qirolicha bo'lasiz? Kunduzi beka, kechasi mashuqa. Qachon qirolicha u? Bizdan chit qirolichani yoqish kerak. O qachon dono bo'ladi, o qachon donishmand bo'ladi, qachonki o'zini unutmasa, o'zini rivojini unutmasa, o'zini kengligini unutmasa, o'zini bu hayotda yaratilishdan maqsadini unutmasa. Siz ayol bo'lsangiz, bu hayotda yaratilishdan maqsadingiz bekalik va mashuqalik emas. Sizning maqsadingiz shu qadar buyukki, uni ayollik energiyalar bilan cheklab bo'lmaydi. Faqatgina qirolichalik energiyalari oshirilgandagina donishmandlik oshadi va siz sizni asosiy vazifangizga tomon yo'nalasiz. Qolgani hammasi yo'l-yo'lakay. Bekalik, mashuqalik qolgan hammasi yo'l-yo'lakay hal bo'ladigan narsalar. Asosiy siz yaralishingizdan maqsadga yo'nalsangiz bo'ldi. Nima uchun yaratilgansiz? Qaysi vazifa uchun yaratilgansiz? Sizning vazifangiz faqat bola tug'ib katta qilish emas. Sizning vazifangiz faqatgina turmush o'rtog'ingizni ishga kuzatib, ishdan kelishini kutib turish emas. Yoki ovqat qilish emas. Bular hammasi yo'l-yo'lakay bo'ladigan narsalar. Bularni vazifa deb bo'lmaydi. Vazifamiz juda katta. Demak. Assalomu alaykum. 5 yosh bolada qabziyat nimada demoqchilar shekilli. 5 yoshli bola bu onani, otani, oilani birga bir aksa. Demak, qabziyat insonda qo'yib olmaydigan vaziyatlarni hisobiga bo'ladi. Demak, ona qaysidir vaziyatlarni qo'yib olmay qiynalyapti. Qaysidir o'yqog'ilni unutolmay qiynalyapti.
Yani onu her daim bir de ağrı qiynaydı, bir de savol qiynaydı, bir de yara qiynaydı, bir de anglamagan vaziyat qiynaydı. O savolni hali beri unutish yoki qo'yib yuborish yoki kechirish niyati yo'q. Ya'ni mahkam ushlab turibdi o'sha narsani. Bo'ldi, bola buni ko'rsatib beraveradi. Keyingi savol. Prof kursisi yangi bilimlar bilan, ya'ni kvant bilimlari bilan qaytadan berish niyatingiz bormi? Bor. Bor, lekin bu prof kurs bo'lmaydi. Yangi bilimlar bilan berilgan paytda yangi bilimlarning chastotasi baland bo'ladi. Prof kurs faqat psixologlar uchun bo'ladigan bo'lsa, psixolog bo'lishni istovchilar uchun bo'ladigan bo'lsa, yangi kvant bilimlari butun yuqori ongli inson hayotiga bag'ishlangan bo'ladi. Bu rejamizda bor. Yuqori ongli inson psixologiyasiga doir kurs yaratishimiz rejamizda bor. Fantasma del amor. Savolingiz qaysi edi? Men sizga qaysidir savolingizga javob berdim. Tak, endi e'tibor berayotgan bo'lsangiz, biz yuqori ongli insonni hayotiga doir ma'lumotlar, manbalar bilan bo'lishni boshladik. Ya'ni siz hali eshitmagan, sizni qiynab yurgan umuman borliqqa, dunyoning yaralishiga, insoniyatning yaralishiga doir savollarni ochiq-oydin berishni boshladik, ularga javob berishni boshladik. Balki siz uchun biroz qiyin bo'layotgandir bularni tushunish. Bora-bora yuqori ongli insonlarni savollari bu qadar kengayib boryapti. Kim uchundir bu qiyindir, ammo kim uchundir bu o'sha juda qiziq bo'lishi boshladi. Nega yaraldim? Nimaga yaraldim? Xudo kim? Payg'ambar kim? Insoniyat nimaga yaraladi? Nimaga boshqariladi? Yuqoriga ko'tarilyapsizki, sizda o'sha bu savollar tinimsiz sizga uyqu bermayapti. Sizda shunday savollar bormi? Bu savollar sizni qiynayaptimi? Esizdami? Biz og'riqqa kirgan paytimizda shunaqa derdik. Rost, og'riq berar ekansan, nimaga yaratding, ey Xudo, derdik bolaligimizda. Menga shuncha dard berar ekansan, nimaga yaratding, derdik. Xudoga nola qilardik. Yoki pretenziya qilardik unga. Nimaga yaratasan? Menga shuncha achchiqlikda yashatish uchun yaratdingmi, derdik. Bunaqa savollar bizni faqat og'riq paytimizda yuzaga kelardi. Qaysidir og'riqqa kirardik, bu savol keyin yuzaga kelardi. Qolgan paytda qanaqa yashaymiz odatda? Xudoga bir pretenziyamiz bo'larmidi? Yaratuvchiga pretenziyamiz bo'ladimi odatda? Yo'q. U haqida o'ylamaymiz ham. Harakat ham qilmaymiz o'ylashga. Chunki biz sarobli hayot yolg'onlari bilan band bo'lamiz. Ketma-ket orzular, xohishlar va bularni realizatsiya qilish bilan band bo'lamiz. Oldin o'qishga kirishga intilamiz, undan keyin turmushga chiqish yoki uylanish, undan keyin ishga kirish, undan keyin zvaniyani oshirish, obrazovaniyani oshirish, undan keyin mashina olish, undan keyin uyni kattalashtirish, undan keyin chet elga chiqish. Hech ham buning oxiri yo'q.
davomli tarzda orzularni, maqsadlarni ketida, xayollarni ketida, istaklarni ketida ketaveramiz quvalab. O'sha paytda bizani qiynaydimi? Nima uchun yaratilganman? Xudo kim? Xudo qayerda? Men kimman? Ma'no nima? Meni yaratilishimdan? Biz qayta-qayta yashaydigan bo'lsam bitta hayotda. Ya'ni har doim og'riqni yashaydigan bo'lsam, har doim meni og'ritsa, meni qiynatsa nima ma'no bor bu hayotimdan? Bunaqa savollar sizni odatiy holatda qiynamagan. Qachonki siz qaysidir yo'qotilishga duchor bo'lsangiz, uchrasangiz, sevganingiz tashlaydi yoki kimdir olamdan o'tadi. Yoki katta yo'qotilish bo'ladi, moddiy yoki sog'likda yo'qotilish bo'ladi va siz o'zingizga qaytasiz, yaratuvchiga qaytasiz. Siz uyg'onishni boshlaysiz shu paytda. Faqatgina og'riq orqali uyg'onishni o'rganib qolganmiz. Qolgan paytda bizga bizni uyg'otuvchi savollar bezovta qilmaydi, ongimizni to'ldirmaydi. Kirib kelmaydi bu savollar qolgan paytda. Qolgan paytda urxavur yashaymiz. Yugur chop, yetish, yiqit, talantaroj. Ana shoshqin oyda yashaymiz qolgan paytda. Yo'qotilish paytda nima uchun inson bu savollarni qariga kiradi? Chunki hamma narsani to'xtatadi. Hamma narsani to'xtatadi. Faqat o'zi bilan o'zi qolgisi keladi. Uje hech kimni ko'rgisi kelmaydi. Uje bu sarobli hayotdan bezadi, to'yadi. Bizani aynan mana shu sarobli hayotga yashatib kirgizib o'rgatilgan. Mana shu sarobli hayot insonni uyg'otishdan chalg'itish uchun. Bu shunchaki bizga berilgan matritsa. Bizga kirgizilgan egregor uyg'onmasligimiz uchun. Va uyg'onib boshqaruvchilarni ishiga aralashmasligimiz uchun. Boshqaruvga aralashmasligimiz uchun. Qaysidir kuchlarga aralashmasligimiz uchun. Shunchaki biz sistemada ishlanamiz. Bu sistemani ichida bizga har xil sarobli o'yinlar beriladi. Chiroyli narsalar ko'rsatiladi, chiroyli reklamalar beriladi. Sizni u yoqqa qarab tortqilashadi, sizni bu yoqqa qarab tortqilashadi. Sizni qaysidir mashhur inson tortqilaydi, sizni qaysidir go'zal manzara tortqilaydi, sizni qaysidir mashhur yo'nalish tortqilaydi, sizni qaysidir ko'proq pul tortqilaydi. Sizga hayotni har xil tomondan ko'rsatib berishi uradi. Shu hayotni saroblarga aldanish uchun. Aslida nima qilish kerak? Kerakmasmi chiroyli yashash? Chiroyli kiyinish, ko'proq pul bo'lish kerakmasmi deysiz mumkin? Kerak, bularni hammasi kerak. Lekin siz bilan ketidan yurishingiz kerak emas-da, uni ketidan quvlashingiz kerak emas. Ular sizning hayotingizga oson va oddiy o'zi kirib chiqib beraverish kerak. Mana shunda siz boshqaruvni ichida bo'lmaysiz. Sistemani ichida bo'lmaysiz. Siz har doim brendga qarab shoshilsangiz, kumirga qarab shoshilsangiz, siz bilingki, sistemani ichiga kirgizilyapsiz. Qayerda reklamasi kuchli bo'layotgan narsani ko'rdingizmi? Demak, bu yerda sistema bor. Bu sistemani kirdingizmi, siz uje
varlık haqida, dünya haqida, yaratuvchi haqida, yaralish haqida savollar sizni qiynamaydi. Uje siz o'sha sistemaning ichidagi o'yin bilan bandsiz. Bilasiz-ku, har xil piramidaga oid biznes turlari mavjud. Piramidal biznes turlari mavjud. Men nomini aytgim kelmayapti. Qaysidir sotuv firmalari bor. Onlar piramida shaklida ishlashadi. Toki bir o'sha narsani sotib olmaguningizgacha sizni qo'yishmaydi. Va siz ham xuddi shunday ugovarovat qilinasiz. O'sha narsani kimdir sotib olmaguningizgacha siz ham keyin qo'ymaysiz. Buni ketdirdim. Buni tepasida juda katta aytadiku, buni tepasida mafiya bor deydiku. Bu yerda katta boshqaruv bor. Katta o'yin bor bo'ladi bu yerda. Siz bu o'yinning o'yinchisi bo'lasiz. Xuddi shunday hayot bu shaxmat o'yinida. Siz bu yerda pechka bo'lib qolasiz. O'yinchi. Siz uyg'onishda bo'lsangiz siz boshqarilishlar emas, siz har doim boshqaruvni his qilib turasiz. Ya'ni o'zingiz boshqaruvingizni his qilib turasiz. Sizni boshqarishlar emas. Ya'ni boshqarishga bermaysiz. Uyg'ongan odam boshqarila olmaydi. Va aynan sirli bilimlar retritida biz aynan bizni boshqarayotgan sistemalar haqida gaplashamiz. Yaratilishdan mazmunimiz, maqsadimiz, boshqaruvchi kuchlar, sistemalar, butun borliqda bo'layotgan yaratilayotgan matritsalar, avval boshdan kirib kelayotgan matritsa bilimlari, avval boshdan bizni boshqaruvga undalayotgan din egregorlari. Din bu egregor. Har bitta din bu egregor. Va buni haqida biz yaxshilab ko'rib chiqamiz. Va albatta ishonchli istochnik orqali ko'rib chiqamiz. Biz boshqaruvchi kuchlar asosida yaratilgan din asosida qanchalik o'ynalayotganimiz. Din aslida bu qadar o'yinli emas, lekin siz dinga ixlosingiz hisobiga juda katta o'yinga kirgizilishingiz haqida ham va siz ixlos qilayotgansiz, sig'inayotgan insonlar yoki payg'ambarlar deyishimiz mumkin. Bular orqali qanchadan qancha o'yinlarni ichiga kirgizilayotganligingizni bilib borasiz. Har bitta biz ko'mir deb bilayotgan inson, biz mundoq qaraganda diniy tilda aytsak, sig'inayotgan inson buni fonida katta kuchlar o'ynayotgan bo'ladi. Biz buni haqiqatda o'ylaymiz. O'sha haqiqat orqasida juda katta o'yinlar o'ynayotgan bo'ladi. Siz bilmagan. Va juda yaxshigina qurol bu din. Din quroli juda yaxshigina qurol hisoblanadi dunyoni boshqaruvda. Har qanday din, hamma din haqida gap ketyapti. Dindagi soflik dengizdan parcha. O'sha parchani ustidagi ko'ylaklar. Qaysi siz bilgan din? Siz va biz bilgan din, istalgan din haqida gapiryapman. Bu dengizda ichidagi bitta tosh va uni ustini mog'orlantirib ketgan yashilliklar.
biz bu manaj muarlab ketken yeşilliklerini, dengiz otlarını dindip karaymış. Hala onu taşa geçe yetib olmadık. Taş aslında kanakaligini bilmiyemiz. Ve bir-birimizge maruza okup yoruramızge. Ders okup yoruramızge bir-birimizge din barasıdır. Bilmiyemiz, bir-birimizi yana matrizaga tortayotganimizni, bir-birimizni ugovaryovat qilish hisobiga, majburlashni hisobiga, bir-birimizni yanada matrizani ichiga tortayotganimizni bilmiyemiz. Bilmagan holatda boshqaraveramiz. Sizdan oldingilar ham bilmagan, siz ham bilmagansiz va siz ham bilmagan holatda uzatasiz. Farzandingizga, o'zingizdan kichkinalarga. Va bu juda qulay boshqaruv sistemasi hisoblanadi. Eng oson boshqaruv sistemasi bu din, insoniyatni boshqaruv sistemasi. Keyingi boshqaruv sistemasi bu o'qituv tizimi. Bog'cha, maktab, kollej, litsey, institut, ordinatura va davomli ketaveradi. Barada davlat boshqaruviga, barada keyin dunyo boshqaruviga. Bularning hammasi sistema. Qarab ketaversangiz, yuqori bitta tochkaga borib taqaladi. Yuqoridan qaragan paytingizda o'zingizni naqadar qo'y qilib, suruv qilib surlayotganingizni ko'rasiz. Qo'ylar podasini suruvini cho'pon surib ketaveradi-da. Xuddi shunday mana bu tizimlar yaxshigina boshqarib yuradi. Bundan tashqari ham tizimlar ko'p. O'quv sistemasi, din sistemasi bulardan tashqari ham boshqaradigan tizimlar juda ko'p. Ya'ni mana shu sistema haqida siz bilan o'sha sirli bilimlar retritida gaplashamiz. Chunki bu bilimlarni ochiq oydinga berish juda katta karmik dasturlarni ko'taradi. Katta transformatsion jarayonlarni yaratib beradi, yuzaga keltirib beradi. Va hamma ham buni ko'tara olmaydi. Hamma oyiga bunga tayyor emas. Shuning uchun bularni ochiq oydin gaplasha olmaymiz. Savol berilibdi. Egregor nima degani? Egregor bu sizga o'rgatiladi bitta narsa. Haqiqiy, to'g'ri deb o'rgatiladi. Va siz bunga 100% ishonasiz. Istalgan sizga o'qitirilgan to'g'ri deyilgan hamma narsa bu egregor. Sizga singdirilgan hamma narsa bu egregor. Ya'ni siz bunga ongli qaror qilmagansiz. Bunga sistema qaror qilgan va sistema bunga bo'ysunadi. Hamma bunga bo'ysunadi. Siz bunga ongsiz ravishda ergashasiz. Bu egregor. Kabah haqida ma'lumot bering agar iloji bo'lsa. Kaba bu yerda ziyorat qilinadigan Kabani aytayapsizmi yoki Ka va Bani aytayapsizmi? Agar siz initsiatsion kurslarda bo'ladigan bo'lsangiz, bunaqa talqinda ham berayotgan bo'lishingiz mumkin-da savolni. Tushunib olishim kerak javob berishdan oldin. Keyingi savol ka ba ruh va tanani uchrashuv joyi. Bu savolmi?
Hiç olmadım. Bir yerde kimdir kim gelir soru verip kimdir kim gelir cevap verip yaptı benimce. Men çüngürüm gece. Ziyaret cahaya ne diyebsiz? Bu yerde katta madrece var. Aynen. Kabanı ilahilaştırılışıdı. Ozu da katta madrece mevcut. Bu yam kut da ekkenimdik. Dengizde içi de oturgan bir de taş. Yani Kaba hakkıdaki asıl mana, asıl hakikat umuman başka. Ama biz ondan başka şeyleri işletemiz, başka şeyleri faydalanmamız. Ve bizge sığınıcı obyekt Kaba. Doğru. Kaba joylaşken yerine vibrasyası baland. O şey ziyaretgahını vibrasyası o da baland. Ve o yerdeki yaşap otgan insanların vibrasyası juda baland. Peygamberlerin vibrasyası juda baland. Hazıl narsamaz bu. Lekin biz onun kerekliçe faydalanmayatmaz. Biz ondan kendi faydalanı yapmaz. Oyun sarap için faydalanı yapmaz. Biz ne kaba oyun geçerli kısım kılıp cevap kılı yaptı. Yani cüde katta oyun kırgızadı kaba. Cüde katta oyun var bir yerde. Katta targ'ibot, tashviqot ishlari bor. Kabani o'yinga kirgizilishiga. Va shu o'rinda o'yinni vibratsiyasi juda baland. Siz o'yinni ichiga kirib borsangiz ham, o'yinni ichiga kirmay borsangiz ham, chastatangiz obyektivni ko'tariladi. Bu bor haqiqat. Chastata ko'tariladi. Siz istelgen maksatta borsiyiz hem çastatı kurtarladı. Siz ziyaret için borasız mı? Şuncaki kurganı borasız mı? Çastatı albette kurtarladı. O yerde. Kurtarılması gibi ne lojisi yok. No? Bileyim bu yerde oyun var. Ve bu oyunlar ki kırmagen halatı istekence o bulan mülakatta buluşuyuz mümkün. O yerda borishingiz, ko'rishingiz, u yerda bo'lishingiz mumkin. Muhim o'yinga kirmaslik u yoqda. Taklif qilinayotgan o'yinlarga kirmaslik va taklif qilinayotgan har bitta egregorni filtrdan o'tkazib, keyin qabul qilish. U yerda omma nima qilsa, qolgan bitta odam ham shuni qiladi. Omma nima harakat qilsa Koygen bitti adamım şunu kıladı. Bu oyun. Siz o yerde oyunga kirmegen halette hareketlenin. O yerde olin. Ve bu hakkıda yani tolıkırak kurs içine anlamat veremem. Demak, aynan sirli bilimlar retro treningi yuqori ongli insonning hayotiga bag'ishlangan bo'ladi. Ya'ni yuqori ongli insonning hayoti qanaqa bo'lish kerak? Uning xarakteristikasi qanaqa bo'lish kerak? U qanday yashashi kerak? Uni yashash tartibi qanday bo'lishi kerak? Chunki ko'pchiligimiz initsiatsion kurslar orqali yuqori chastotaga ko'tarildik va yashashga qiynalyapmiz. Hayotimizga yechim berishga qiynalyapmiz. Yaqinlarimiz bilan munosabatlarda qiynalyapmiz yoki o'zimizni tutishda qiynalyapmiz oddiygina. Bu sirli bilimlar retriti orqali siz ma'lum bir chastda yuqori ongli insonni hayot haqidagi savollarga javob olasiz.
Ya'ni yuqori ongda siz qanday yashashingiz kerak? Qanday qilib yechim berishingiz kerak vaziyatlarga? O'zi kerakmi sizga yuqori ong? Yuqori ongdagi tug'ilayotgan savollaringizga javob. Yuqori ongda tug'ilayotgan har xil chastotadagi, kattalikdagi, kenglikdagi savollaringizga javob olasiz. Bu yerda aytib o'tganimdek, dunyoni boshqarishdan tortib insoniyatni boshqarishi bizga berilayotgan kitoblar, bizga berilayotgan informatsiyalar, bizga berilayotgan boshqaruv tizimlari, davlat boshqaruvi, mintaqa boshqaruvi, millat boshqaruvi, din boshqaruvi, hamma boshqaruvlar haqida ma'lumotlarga ega bo'lasiz va o'zingizni matritsadan tashqari holatda yashashga asos topa olasiz. Shu kungacha siz matritsadan tashqari hayot nimaligini bilmasdirsiz. Bu haqida informatsiya yo'qdir sizda. Endi bo'ladi. Matritsadan tashqaridagi hayot nima? Keyingi uchrashuvimizda yana bu haqida to'liqroq yana ma'lumotlar berib o'taman. Menimcha hozirga yetarli. O'sha ancha vaqt bo'ldi sizlar bilan birgamiz. O'sha hamma to'xtab qoldi. Qaysidir karmik dasturlar ko'tarilishi boshladi, chunki yangilar ko'p bu yerda. Har bir to'lqinga bizani to'lqinga tushib olishga qiynalayotganlar ko'p. Bu yerda o'zi nimalar haqida gaplashyapti, nimalar deyishyapti? Bunaqa savollar ham ko'pdir balki. Sekin-sekin bularni hammasiga kelamiz. Siz yangi bo'lsangiz ham, siz eski bo'lsangiz ham shu yerdasizmi? Demak, bir uyg'onlikdasiz. Biz birgamiz, yagona ongimiz. Bir butun ongimiz. Biz bir-birimizdan hech qanday farqimiz yo'q bo'lgan bir xil insonlarmiz, bir xil ongimiz. Hozir yana savol. Ko'pchilik ichiga kirganda bosh og'rib qolishi nimadan? Har xil tomonlama bo'ladi. Siz kirgan to'lqinga qaraydi birinchi o'rinda. Siz kirgan to'lqin juda qattiq bo'lsa, qattiq to'lqinda bo'lsa, u yer albatta bosh og'rig'i yuzaga keladi. Va bu to'lqinning ichida siz qiynalsangiz, bu to'lqinning ichida o'zingizni bosimda his qilsangiz, qulay his qilmasangiz, albatta bosh og'riq bo'ladi. Va keyingi 3-chi javob. Agar sizda yetarlicha energiya yo'q bo'lsa, ya'ni sizda energiya maydoningiz juda sust, ya'ni slabiy bo'lsa, buni qibayda ham tez kuchsizlanasiz. Так. Очень интересно. Да, жаным. Благодарю сізге ям. Har birizga minnatdorligimni bildiraman. Xotirjamlik erish uchun nimalar qilish kerak? Xotirjamlik erishish uchun siz agar yangi bo'ladigan bo'lsangiz, yangilar uchun aytib o'tay. Telegram kanalimizda qalbga qaytish taxminan 3 kunlik yoki 4 kunlik seminar treningi bor. Bu 2020-yilda o'tilgan, adashmasam. Buni eshiting. Birinchi bo'lib, endi nimadan boshlashni bilmayotganlar aynan qalbga qaytish seminar treningidan boshlang. Qachon boshlanadi, zapis bo'ladimi? Boshlanishi o'sha bugundan boshlandi deb hisoblasangiz bo'ladi, lekin bugun va yana bir kun bu bepul kunlar hisoblanadi va undan tashqari biz va'da qilingan 6 ta darsimiz bor. Agar undan ko'p bo'lib ketmasa,
ularni taxminan 4-chiga boshlanadi deb mo'ljallayapmiz. Chunki biz rejamizda yana bitta jonli ochiq efir bor. Va bu efirlar nimaga tashkillashtirilyapti? Bu bilimlar ko'proq insonlarga yetib borishi uchun. Chunki shu qadar noyob ma'lumotlar, informatsiyalar bilan bo'lishyapmizki, uzatyapmizki sizga buni hamma bilish kerak o'sha. O'sha bu bilimlar shunchaki qolish kerak emas. Shuning uchun aynan bu kursni biz birinchi bosqichini va qaramlik ongi seminar treningini qo'shimcha tarzda uzatyapmiz. Chunki birinchi bosqich aynan ikkinchi bosqichda berilmagan ma'lumotlar bilan to'ldirilgan. Siz bularni ham bilishingiz kerak. Va aynan ikkinchi bosqichda siz qiynalib qolmasligingiz uchun, tayyorlanib borishingiz uchun birinchi bosqich bilimlarini eshitgan holatda bo'lishingiz kerak va undan oldin qaramlik ongi master klassini eshitib olishingiz kerak. Bularni hammasi juda katta transformatsion master klass va retret hisoblanadi. Bulardan keyingina siz ikkinchi bosqichga tayyor bo'la olasiz. Shuning uchun biz buni qo'shimcha tarzda berishga qaror qildik va bu bonuslar saqlangan holatda oxirigacha shu narxda saqlanadi. Bizga ko'proq insonlarga bu bilimlar yetib borishi muhim hisoblanadi. Va shuning uchun bonusli kunlar cheklanmaydi, bonusli kunlar davom etaveradi. Ya'ni bonusda qaysi narxda siz sotib olgan bo'lsangiz kursni va davomli tarzda shu narxda sotib olishingiz mumkin oxirigacha. Yana ham kengayishimiz uchun bu imkoniyatni sizga berdik va bu imkoniyatni biz sizga bu retreatni boshlanish kunini biroz uzaytirganligimiz uchun bonus tarzda yana berishga qaror qildik. Har biringizni keyingi uchrashuvda kutaman, chunki keyingi uchrashuvim albatta yuqori ongli bilimlarga boy, javoblarga boy bo'ladi va albatta bu retreat treningni boshlang'ich darslari hisoblanadi. Har biringizni keyingi uchrashuvimizda, keyingi jonli efirimizda kutaman. Yaxshi dam oling. Har biringizga sevgimni yo'llayman. Sevgi o'lchamida yana uchrashguncha.